Assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar. Bugungi onlayn darsimizda miloddan avval 6-chi va milodiy 3-chi asrlarga qadar bo'lgan O'rta Osiyo mavsumining 2-chi qismini havola etamiz. Ushbu dars quyidagi rejalar asosida olib boriladi. Birinchisi, qadimgi Xorazm, Qan hamda Dovon davlati, 2-chi qismi Kushon podshohligi va nihoyat 3-chi qismi Buyuk Ipak yo'li. Qadimgi Xorazm davlati. Miloddan avval 4-chi asrda zaiflashib qolgan Axamoniylar davlatidan Xorazm mustaqil va ajralib chiqdi. Va bu davlatning iqtisodining asosini dehqonchilik tashkil etardi. Miloddan avval 7-chi asrda tashkil topgan Ko'zalqir shahri ularning poytaxti bo'lgan va aynan Ko'zalqir shahri ichida hukmdor uchun maxsus saroy, ya'ni qal'aliqir bunyod etilgan. Qadimgi Xorazmda shaharsozlik jadal sur'atlar bilan rivojlana boshlagan. Ya'ni miloddan avval 3-chi va miloddan avval 2-chi asrlarda Xorazm hududida qo'yqirilgan qal'a hamda jonboz qala shaharlari vujudga kelgan. Ushbu shahar xarobalarida olib borilgan izlashlar natijasida qo'yqirilgan qal'a hududidan aylana shakldagi ibodatxona qoldiqlari topilgan. Milodiy 2-3 asrlarga kelib, Xorazmda shaharsozlik nihoyatda gullab yashnagan. Ushbu davrda vujudga kelgan tuproq qala shahar xarobasi bunga yorqin misol bo'la oladi. Shahar ikki qismdan iborat bo'lib, shaharning markazidan o'tadigan katta asosiy ko'cha shaharni ikki qismga bo'lgan va bu yerda hukmdor saroyi, oddiy aholi vakillar uylari, turar joy, jamoat binolari tashkil topgan edi. Shuningdek, bizgacha yetib kelgan tuproq qaladagi shoh saroyidan juda ko'p miqdorda turli xildagi devoriy suratlar topilgan. Ushbu devoriy suratlarda ov tasvirlari, shoh, jangchilar, qushlar va hayvonlar tasvirlari keltirilgan. Shuningdek, tuproq qalada joylashgan shoh saroyidan devoriy suratlar hamda tokchalardan 20dan ortiq yasalgan va bo'yalgan loy haykallar topilgan. Ushbu devoriy suratlarda o'sha davrdagi shoh, jangchilar, turli xildagi o'simlik hamda hayvonlar bilan bezatilgan edi. O'rta Osiyoning barcha hududlari bo'lgan singari Xorazm hududida ham hunarmandchilik nihoyatda rivojlangan va mahalliy hunarmandlar tomonidan ishlab chiqarilgan turli xildagi kulolchilik buyumlari, zargarlik buyumlari hamda qurol-yaroqlar chetda ham nihoyatda qadrlangan va talabgir bo'lgan. Xorazm aholisi sug'diyona, marg'iyona, baqtriya hamda dasht ko'chmanchilari, ya'ni saklar va massagetlar bilan o'zaro savdo-sotiq aloqalarini olib borishgan. Ushbu savdo aloqalarining rivojlanish natijasida sekinlik bilan Xorazm hududida ilk tanga pullar tarqala boshladi. Va bu tanga pullar miloddan avvalgi 1-chi va milodiy asr boshlariga to'g'ri keladi. Madaniyatning rivojlanishi natijasida Xorazm hududida O'rta Osiyodagi eng qadimgi yozuv yaratilgan. Ushbu yozuv Oromiy yozuviga asoslangan hisoblanadi. Miloddan avvalgi 5-chi asr va 4-chi asrlarga oid bo'lgan Oybuyur qala xarobasidan Xum surtiga chekilgan aynan shu yozuv namunasi topilgan. Shuningdek, miloddan avvalgi 3-chi, 2-chi asrga oid bo'lgan qo'yqirilgan qala xarobalardan mahalliy yozuv namunalari topilgan. Xorazmliklar fanning turli sohalari, jumladan astronomiya fandagi rivojlanish natijasida o'z kalendarlari, ya'ni taqvimlarini yaratishgan. Ushbu kalendar milodiy 1-chi asrda yaratilgan bo'lib, to milodiy 8-chi asrga qadar Xorazm xalqi uchun xizmat qilgan. Onlayn darsimizning ushbu qismida biz sizlar bilan tarixni o'rganishning nihoyatda oson va samarali bo'lgan usuldan foydalanamiz. Ya'ni ushbu usul o'zaro bir-biriga solishtirish orqali. Ushbu usulni Qang davlati hamda Dovon davlati orqali misolda ko'ramiz. Qang davlati miloddan 3-chi asrda paydo bo'lgan. Dovon davlati ham xuddi shu davrda, ya'ni miloddan avvalgi 3-chi asrda. Qang davlati Toshkent vohasida paydo bo'lgan bo'lsa, Dovon davlati Farg'ona vohasida yoki Farg'ona vodiysida paydo bo'lgan. Bu davlat Qang yoki Qang'yo'y deb atalgan bo'lsa, Farg'ona hududi tashkil topgan ushbu davlat faqatgina Xitoy manbalarida uchraydi va bu Dovon davlati deb ataladi. Xo'p, Qang davlatining poytaxti Qangdez yoki Xitoychasi Betian, Dovon davlatining poytaxti esa Ershi shahri. Qang davlati hududidan savdo yo'llari o'tganligi uchun doimiy ravishda ko'chmanchilar bilan urush olib bo'lgan. Xitoy manbalarini keltirishcha, Dovon davlati o'zining samoviy otlari bilan mashhur bo'lganligi uchun doimiy ravishda Xitoy bilan janglar olib borgan va bu janglarning birida hatto xitoyliklar Dovon davlatining poytaxti Ershini egallashga va samoviy otlarni bir qismini olib ketishga muvaffaq bo'lishgan. Qang davlati miloddan 2-chi asr oxirida gullab yashnagan bo'lsa, Dovon davlati miloddan avval 2-chi asr oxiri va 1-chi asrlarga kelib gullab yashnagan davlatga aylanadi. Ikkala davlat ham milodiy 3-chi asrga kelib zavolga yuz tutgan. Endi esa bu ikki davlatni bir-biridan farq qiluvchi muhim belgilariga e'tibor qaratamiz. Qang davlatining asosiy shaharlari Sirdaryo bo'ylarida joylashgan bo'lib, Sirdaryoning o'rta oqimi hamda nisbatan quyi oqimida joylashgan va yirik shaharlarga ega bo'lgan. Dovon davlati
haqida gapiradigan bo'lsak, Dovon davlatining muhim aholi ko'p yashaydigan strategik hududlari bu Sho'rabashat hamda Uchqo'rg'on shaharlari hisoblangan. Dovon davlatining aholisining asosiy qismi dehqonchilik bilan shug'ullanishgan va sholi hamda bug'doy yetishtirishgan. Shuningdek, Dovon davlatida bog'dorchilik ham nihoyatda rivojlangan bo'lib, ular ayniqsa uzunchilikda nihoyatda sohibkor bo'lishgan. Ushbu usul orqali tarixni o'rganish nihoyatda oson va samarali hisoblanadi. Darsimizning ikkinchi qismi, ya'ni Kushon podshohligi. Milattan avvalgi 140-130 yillarda Yujilar tomonidan Yunon Baktriya davlati qulatilishi natijasida ushbu hududda milodiy 1 asrda Kushon podshohligi paydo bo'ldi. Davlat Yujilar tomonidan asos solingan bo'lsa-da, hokimiyat tepasida Gushuan yoki Kushon xonadoni turganligi uchun ushbu davlat Kushon podshohligi deb ataladi. Kushon davlatini biz biladigan 3 muhim hukmdori bor. Bular Kuzula Katis. Uning hukmronligi davrida Afg'oniston va Kashmir hududlari qo'shib olinadi. Shu bilan birgalikda Kuzula Katis ushbu davlat asoschisi hisoblanadi. Uning vorisi Vima Katis hukmronligi davrida Kushon podshohligida ilk marotaba tangalar zarb etila boshlangan. Ushbu tangalar oltin, mis va kumushdan iborat bo'lgan. Shuningdek, Kanishka hukmronligi davrida mamlakat nihoyatda gullab yashnagan. Uning hukmronligi davrida Hindistonning bir qismi qo'shib olinishi natijasida mamlakat poytaxti Baktriyadan Peshavor hududiga ko'chiriladi. Kanishka hukmronligi davrida davlat gullab yashnagan paytiga uning hududiga Hindiston Xotanga qadar Afg'oniston hamda O'zbekistonning janubiy hududlari uning tarkibiga kirgan. Va aynan shu davrga kelgan paytida Kushon podshohligi bemalol Rim, Parfiya hamda Xitoy bilan tengma-teng kurash olib bora oladigan imperiyaga aylanadi. Ulkan davlat bo'lgan Kushon podshohligining xo'jalik asosini savdo-sotiq tashkil etgan. Savdo-sotiq davrida ular Hindiston, Rim hamda Xitoy bilan tengma-teng doimiy ravishda savdo aloqalariga ega bo'lishgan. Shuningdek, hunarmandchilik ham xo'jalikning asosiy turlaridan biri hisoblangan. Va nihoyat uchinchisi bu sug'orma dehqonchilik bo'lib, aynan Kushoniylar davridan boshlab O'rta Osiyoda dehqonchilikda suv tegirmoni hamda chig'irlardan foydalana boshlangan. Chig'ir bu suvni nisbatan yuqori ko'tarib bera oladigan asbob hisoblanadi. Dunyoning turli mamlakatlari bilan savdo-sotiqning amalga oshirilishi natijasida Kushon podshohligida yozuvning turli xil shakllari vujudga kelgan. Ular orasi eng keng tarqalgani bu oromi yozuv hisoblanadi. Oromi yozuv G'arbiy Osiyoda ixtiro qilingan va alifboga asoslanganligi uchun anchayin qulay va o'zlashtirish oson bo'lgan. Aynan shu oromi yozuv asosida keyinchalik O'rta Osiyoda So'g'd hamda Xorazm yozuvlari paydo bo'ladi. Ushbu yozuvlardan, ya'ni So'g'd yozuvidan Qashqadaryo hamda Zarafshon daryosi havzalarida foydalanishgan bo'lsa, Xorazm yozuvidan Amudaryoning quyi oqimida yashovchi xalqlar, ya'ni Xorazmliklar foydalanishgan. Yozuvning ushbu turlari hozirgi eski terimiz, ya'ni Surxon vohasi hududidan topilgan bo'lib, u yozuv oromiy yozuvga asoslangan Kushon bitiklari edi. Yana bir manzilgoh hisoblangan hozirgi Shimoliy Afg'onistondagi Surxoy ta'lim manzilgohidan Yunon alifbosiga asoslangan Kushon bitiklari topilgan. Shuningdek, Kushoniylar o'zining turli xildagi aylana, burchakli yozuvlardan iborat bo'lgan Kushon shakllari yozuvga ega bo'lgan va ushbu yozuvlar deyarli bir vaqtimizda butun mamlakat bo'ylab foydalanilgan. Kushon davlati tashkil topgan paytida din haqida gapiradigan bo'lsak, dastavval aholining katta qismi Zardusht diniga e'tiqod qilgan bo'lsa, Kanishka hukmronligi davrida Hindistonning bir qismi qo'shib olinishi natijasida hozirgi Afg'oniston hududlari orqali mamlakat hududiga, ya'ni Surxon vohasi orqali mamlakat hududiga yangi din buddizm kirib keladi va milodiy 8 asrga qadar Zardushtilik bilan birgalikda O'rta Osiyoda eng ko'p qo'llanilgan dinlardan biriga aylangan. Kushon davlatida me'morchilik hamda san'at nihoyatda rivojlangan edi. Aynan ular hukmronligi davrida mustahkam g'ishtlardan qurilgan ibodatxonalar bo'lgan, juda ko'plab shaharlar mavjud bo'lgan. Biz ularni quyidagilarni misol keltiramiz. Eski Termiz hamda Dalvarzin tepa Kushonlar davriga oid bo'lgan eng muhim madaniyat markazlari hisoblanadi. Shuningdek, Kushonlarga oid bo'lgan Dalvarzin tepadan fil suyagidan yasalgan shaxmat donalari, Xolchayondan hukmdor saroyi va Ayritomdan turli xildagi musiqa asbablari chalayotgan ayollar, ayniqsa do'mbirachi ayol tasviri topilgan va bu hozirga qadar Kushoniylar davri muhim ahamiyat kasb etilishi va o'rganilayotganligidan dalolat beradi. Va nihoyat darsimizning 3-chi qismi Buyuk Ipak yo'li. Qadim zamondan buyon xalqlar o'zaro madaniy aloqalarini rivojlantirish maqsadida turli xildagi savdo va madaniy yo'llardan foydalanilgan. Shunday yo'llardan biri butun dunyoga mashhur bo'lgan Buyuk Ipak yo'li hisoblanadi. Ushbu yo'l milotdan avval 2 asrdan to milodiy 16 asrga qadar dunyo xalqlariga xizmat qilgan va tashkil topgan paytida dastavval Buyuk Meridional yo'l deb atalgan. Faqatgina 1877-yilga kelib nemis geografi Friedrich Richthofen tomonidan ushbu yo'lga Buyuk Ipak yo'li
yo'li degan nom berilgan va butun dunyo jamoatchiligi tomonidan ushbu nom qabul qilingan. Uning uzunligi 12 ming kilometrdan iborat bo'lib, Xitoy hududidagi Sariq dengizidan boshlanib, O'rta Yer dengiziga qadar davom etadi. Uning yo'nalishi oralig'ida Sariq dengizidan boshlanib, Sharqiy Turkiston, O'rta Osiyo, Eron, Mesopotamiya orqali O'rta Yer dengiziga chiqqan va shu yerda kemalar hamda Konstantinopol orqali quruqlik orqali Yevropa qismiga o'tgan va Sharq bilan G'arb mamlakatlari o'rtasida muhim savdo hamda madaniy aloqalar almashinuvchi yo'l bo'lgan. Buyuk ipak yo'li orqali O'rta Osiyo viloyatlari hamda Xitoy, shuningdek Hindiston bilan savdo madaniy aloqalar nihoyatda gullab yashnagan. Jumladan, Sug'diyonadan Xitoyga jungazlama gilam, zibzinat buyumlari hamda turli xildagi qimmatbaho toshlar olib borilgan bo'lsa, Baqtriyadan Xitoy hududiga tuyalar, Badoshondan lal hamda Farg'ona hududlaridan zotdor otlar olib borilgan. O'z navbatida Hindiston hamda Xitoydan O'rta Osiyo viloyatlariga, jumladan Hindistondan paxta chigiti hamda ip gazlama ortilgan karvonlar qatnab turgan bo'lsa, Xitoy hududidan o'sha Xitoyning mashhur matolari, ya'ni ipak matolari hamda guruch olib kelinganligi qayd etilgan. Buyuk ipak yo'lining asos solinishi bevosita Xitoylik sayyoh hamda elchi Jan Sian nom bilan bog'liq. Udiy hukmronligi davriga kelgan paytda Xun qabilalari Xitoyning shimoliy hududlarini talon-taroj eta boshlagan va ularning Xitoyga hujumlari kuchaya boshladi. Ushbu vaziyatda Udiy g'arbdagi o'lkalar bilan birgalikda ittifoqchilik orqali Xunlar hujumini bartaraf qilish maqsadida Chijan Sianni g'arbiy o'lkalarga elchi qilib jo'natgan. Ammo yo'lda g'arbga qarab borayotgan Chijan Sian Xunlar qo'liga asirga tushgan va 10 yil davomida asirlikda saqlangan va nihoyat asirlikdan qochgandan so'ng hozirgi Farg'ona hududlariga keladi. Uning hukmdori bilan aloqa o'rnatishga harakat qilgan. Farg'ona hukmdori esa faqatgina savdo aloqalar o'rnatishdan manfaatdor ekanligini bayon etadi. O'z yurtiga qaytayotgan Chijan Sian o'zi bilan birgalikda Beyda urug'i hamda Farg'onaning zotdor otlardan birini olib qaytgan. Bu yo'lda yana Xunlar qo'liga asirga tushgan Chijan Sian bir yillik asirlikdan so'ng mamlakatga qaytib boradi va u otni hamda Beydani Xitoyliklar bilan tanishtirgan. Dastavval imperator saroyi bo'ylab ekilgan beyda keyinchalik butun shimoliy Xitoy bo'ylab ekila boshlandi. Chijan Sian tomonidan asos solingan ushbu yo'l keyinchalik mamlakatlar va millatlar o'rtasidagi turli xildagi savdo hamda iqtisodiy va madaniy aloqalarni rivojlanishiga asos bo'lib xizmat qildi. Bunday olib qaraganda ushbu yo'l qadimgi Sharq va G'arb o'rtasidagi madaniy ko'prik hisoblangan. Bugungi darsimiz shulardan iborat edi. Keyingi darslarda ko'rishguncha sog' bo'ling.